Mana shu nurni sezyapsizlarmi? Mana shu nurni, buni nima deb o'ylaysizlar, mana shu nurni? Bu hozir uylanayotgan bo'ydoqni chehrasidan taralayotgan nurda bu. Noto'g'ri tushunmanglar. Mana shu qarang, mana shu ko'zni qamashtirib yuboryapti. Uylanayotgan bola shunaqa xursand bo'ladida, mana shunaqa nur taraladida. Man bekorga aytmayman, erkak eng chiroylisi bu uylangani deb. Mana shu nur. Ishonmasalaring, kommentariyada qaysi o'rtoqlaring shunaqa bir nurli bo'lib ketganini yoki qaysi bir o'rtog'ingiz shunaqa nurli bo'lishini xohlaysiz, kommentariyada kutaman javoblaringizni, jigarlarim. Men ham hozir bitta bo'ydoqni dirillatgani ketyapman. Bo'ydoqlik safidan botqoqqa botib qolgan ekan. Yengil Pro Maximiz bor edi bitta, o'shani keltirib kelib, qarab turasizlar. Qarab turibsizlar, a, kuzatib turibsizlar, a, ko'ryapman, ko'ryapman. Bugun yana bitta bo'ydoq qo'lga tushganlar. Buni nima ish, hozir badarg'a qilgani ketyapmiz. Bugun yana bitta kun o'tdi. Sizni to'yingiz sari yaqinlashdi yana bir kun. Ha, kun sanayotganlarga yuborib qo'yamiz, a. Ey, bo'ydoqjonlar. Bo'ydoqli abadiy emas, bo'ydoqli botqog'idan qutqargani mana men turibman. Xudo xohlasa, g'izillatib baxt mashinasida sizlarni ham badarg'a qilgani tayyor, shay holatda harakatdamiz. Kayfiyat ko'ryapsiz, mingligini. Ana shunday boramiz. Qilib o'tkazib yuboramiz to'yingizni, xavotir olmang. Siz ishni qiling, soqani qiling. Musofirdagilarimga tegishli, ayniqsa kuzatib boryapsizlar ekan, aytilishyapti, gaplashyapman hamma bilan. Xudo xohlasa, to'y yaqin. Kimdir mana do'stini to'yiga to'yana qilib yuborib yuboryapti. Mana kecha borib Oltiariqda o'tkazib keldim. Bugun Xudo xohlasa Marg'ilondaman. Marg'ilonda bo'ydoqlar, hushyor bo'lasizlar. Ketyapman. Umrim. Hozir man ertaga tandiram ishga tushadi. Non ushlab olish ham qiyin. Topinglarchi, man qayerdaman buni? Nonni ko'ryapsizmi kattaligini? Bu ham eshitma deb, bundan ham kattasi bor deyapti. Bugun man hozir kelin kuyovni olib kelaman, ana Rolls Royce'da ko'rlang. Chimyonda biz. Mana shunaqa nonlar chimyonda, ammo noniga patirlariga qo'yib qolish kerak-da. Tandirib ekan. Aka, bundan katta noningiz ham bormi? Tayyori bormi yo tayyor bo'lgan? Endi chiqarasizlar. Bundan katta bo'lsa qanchalik bo'lishi mumkin, aka? Ichida qoladi-da shuni. Mashina ichida qoladi. Yo'q, qo'y. Gap yo'q, aka. Bu nechi pul, aka? Bu 25 ming. Farg'onadanmiz, aka. Qayerga? Qayerda? Yozyovon tomonga ketishmi? Aha. Bo'ldi, Xudo xohlasa, aka. Bularchi, bular qancha? Bular kichkinalar. 15 minglik. 10 mingligi bor, 7,5. Ha, erta yopilmaydi, ba'dan yopilib olib boriladi. Bo'ldi, Xudo xohlasa. Mana unisi demak 25 ming, bu 15 ming, 10 ming. Bu 10 ming. Ha. 15 mingligi bu kattarog'i, ha? 10 mingligi sotdilar. Tagidagi 15 ming. Tagidagi 15 ming. Ananisichi? Narxlar hech qancha farq qilmaydi. Arenda bilan yo'l kirani hisobiga 15 ming 20 ming bo'ladi. Ammo Farg'onada ham ishqibozi ko'p bo'ladi, aka.